Shahnoza! Mana eshit. Agar mana shu safar ham qiz tug'adigan bo'lsang, sendek xotinni menga keragi yo'q. San bilan ajrashaman. Tushundingmi? Nomardlarning nomardi pasti, qiz bolani farzand demagan. Nomardlarning nomardi pasti, qiz bolani farzand demagan. Insonlikdan asar yo'q asli, qiz bolani farzand demagan. Insonlikdan asar yo'q asli, qiz bolani farzand demagan. Kimga bergan, kimga bermagan, tirnoqqa zor qancha kulmagan. Inson emas, inson bo'lmagan, qiz bolani farzand demagan. Kimga bergan, kimga bermagan, tirnoqqa zor qancha kulmagan. Inson emas, inson bo'lmagan, qiz bolani farzand demagan. Shahnoz! Shahnoz! Xotin bo'lib bitta o'g'il tug'ib bera olmading, a? Bitta o'g'il, ey, bitta o'g'il. Qaydan bilsin qadrin onani, uyqusiz tong alla nolani. Qaydan bilsin qadrin onani, uyqusiz tong alla nolani. Qaydan bilsin qadrin bolani, qiz bolani farzand demagan. Qaydan bilsin qadrin bolani, qiz bolani farzand demagan. Kimga bergan, kimga bermagan, tirnoqqa zor qancha kulmagan. Inson emas, inson bo'lmagan, qiz bolani farzand demagan. Kimga bergan, kimga bermagan, tirnoqqa zor qancha kulmagan. Inson emas, inson bo'lmagan, qiz bolani farzand demagan. Mana bu qizlar siznikimi? Men ham tug'ilayotgan nevaram qiz bo'lishini Xudodan so'rab o'tiribman. Qizlaringiz bir-biridan shirin. Qiz boqqan kishi jannatiy bo'ladi deyishadi. Juda mehribon bo'ladi. Ayniqsa otasiga. Oh, qizim bo'ldi. Yo'q, Xudoga shukr. Xudoga shukr. Haqoratdir momo havoga, Bibi Maryam hamda saroga. Haqoratdir momo havoga, Bibi Maryam hamda saroga. Isyonki bu qodir Allohga, qiz bolani farzand demagan. Isyonki bu qodir Xudoga, qiz bolani farzand demagan. Ahmedovani yeri kim? Onaning tug'ish jarayoni juda ham qiyin kechyapti. Onani saqlash, bolani saqlash qiyin. Ilojimiz yo'q. Qizimni umrini yeding sen! Yeding! Ilojim yo'q. Kamroq azoblash kerak edi. Kam qo'llash kerak edi. Payg'ambarni va'dalari bor, ko'p qiz boqqan jannatlarga yor. Payg'ambarni va'dalari bor, ko'p qiz boqqan jannatlarga yor. Shuni bilsinki badkirdor, qiz bolani farzand demagan. Bilib qo'ysinki badkirdor, qiz bolani farzand demagan. Kimga bergan, kimga bermagan, tirnoqqa zor qancha kulmagan. Qizim onasi yaxshimi? Qiz o'g'il bo'ldi. Pahlavondek 4 kilo o'g'il bo'ldi. Demagan. Kimga bergan, kimga bermagan, tirnoqqa zor qancha kulmagan. Inson emas, inson bo'lmagan, qiz bolani farzand. Kulmagan.